Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, Volga Migrant kanali muxlislari, a'zolari, bizni uzoq yaqindan kuzatib turgan hurmatli vatandoshlar, barchangizni juda ham qiziq, quvonchli yangilik bilan aytaman azizlar. Bugun mana Farg'ona viloyatida Nano markazda Rossiyaga ishga kelish uchun tashqi mehnat migratsiyasi va Rossiyadan ish taklif qiluvchi vakillar o'rtasida tanlovlar bo'lib o'tyapti. Nano markazlarda bu tanlovlar hali ham davom etyapti. Namangan, Andijon, Farg'ona viloyatlari fuqarolari bemalol Farg'onaga borib tanlovda qatnashishlari, ishtirok etishlari mumkin. Tanlovdan ishtirok etganlar Rossiya Federatsiyasiga ishga olib kelinadi. Keyingi manzilimiz esa xudo xohlasa mana Urganch, Qoraqalpog'iston Respublikasi fuqarolari va Xorazm viloyatidagilar uchun Urganch shahrida Nano markazida tanlov bo'lib o'tadi. Bu yerda ham tanlovda qatnashib Rossiya Federatsiyasiga ishga kelishingiz mumkin. Ikkinchi manzilimizni ham xudo xohlasa mana videolari chiqadi. Hozir mana birinchi manzilimizdagi videolarni ko'rib turibsiz. Farg'ona viloyatida tanlov bo'lib o'tyapti. Mana shu tanlovda qatnashayotgan barcha yurtdoshlarimiz muvaffaqiyatli o'tishsa agar Rossiya Federatsiyasiga ishga kelishlari mumkin. Azizlar, mana shu videolarimiz barchasi Volga Migrant kanalidagilar, Rossiyadagi musofirlarga, Rossiya kelmoqchi bo'lganlarga tegishli chegara patent va hokazo Rossiyaga kelish masalalari, ish haqqilari, maoshlari haqida ma'lumotlarni berib boramiz. Azizlar, kanalimizga obuna bo'ling va birinchilardan bo'lib qaynoq yangiliklarni kuzatib boring. Shundan keyin azizlar, yana bir narsani ta'kidlab o'taman, tanlovda qatnashib men Rossiyaga shartnoma asosida borib, keyin o'zimning ishxonamga, o'zim o'rgangan shaharga, tanishlarim oldiga boraman deb o'ylasangiz, juda ham xato qilasiz. Bu yerda shartnoma asosida kelganingizdan keyin shu yerda ishlashingiz kerak bo'ladi. Avvalambor bu odamni o'zini vijdoniga bog'liq, chunki sizga ishonib odam Rossiyaga ishga olib kelyapti, siz unga ishlab berishingiz kerak bo'ladi. Atay ishlab yemayman desangiz, chiqib ketsangiz, sizni shu zahoti yo'q. FMS-ga beradi, Federatsiya migrantiga va u yerda sizni qora ro'yxatga kiritishadi va birinchi qo'lga tushgan zahotingiz yo'q. Mana shu o'zlaringiz Rossiyada yurganlar bilishadi. Hozir planshetda darrov probit qilishyapti. Agar siz qidiruvda zapret deport deb chiqsa, agar vaqtinchalik saqlash maydonchalariga ham sizni olib borishlar ehtimollari bor sizlar. Shuning uchun bemalol shartnoma asosida keling. Oyliklari ham yomon emas. 60 ming rubldan 120 ming rublgacha. Oho, tasavvur qilyapsizmi? Shu darajada oyliklar olish mumkin. 120 ming rubl ishonmaganlar uchun keyingi videolarimizni kuzatib boring. Mana shu oyliklarni kim qanday ishda qancha oylik olish haqida batafsil video qilib tushuntirib ko'rsatib o'taman azizlar. Kanalimizdan uzoqlashmang, obuna bo'lishni va like tugmasini bosishni unutmang. Kimda-kim Rossiya kelmoqchi bo'lsa, o'zlarini bandlikka ko'maklash markazlariga murojaat qilib, bemalol Rossiya Federatsiyasiga tanlovdan o'tib kelishlari mumkin bo'ladi azizlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Sizlar bilan Volga Migrant kanali bo'ldi. Xayr, salomat bo'ling.